Hurmatli fuqarolar, Davlat yo'l harakat xavfsizligi xizmati tomonidan masofadan turib vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirilgan avtotransport vositalarini olib chiqish tartibi joriy etildi. Endi dyhhh.uz sayti orqali qoidabuzarlik to'g'risidagi barcha ma'lumotlarni olish, hujjatlarni taqdim etish va jarima to'lash mumkin. Buning uchun avvalo saytga kirib avtorizatsiya qilish, ya'ni ro'yxatdan o'tish kerak. Avtomashina jarima maydoniga olingan yoki olinmaganligini bilish uchun ekranda ko'rsatilgan jarima maydoni tugmasi bosiladi. Agar avtomashina jarima maydoniga olingan bo'lsa, qilingan qoidabuzarlik to'g'risidagi barcha ma'lumotlar va ruxsatnoma olish tartibi ko'rsatiladi. Bunday holatda avtotransport vositasi jarima maydonidan chiqarilishiga ruxsat olish uchun bosqichli jarayon bajariladi. Birinchi jarayon – onlayn rejimda barcha zarur hujjatlarni elektron nusxasini inspektorga jo'natish. Ikkinchi jarayon – jo'natilgan so'rovnomaga inspektor tomonidan berilgan javobni olish, ya'ni so'rovnoma rad etilgani yoki qabul qilib qaror chiqarilgani. Uchinchi jarayon – jarimani to'lash onlayn yoki kassa orqali. Barcha hujjatlarni inspektorga jo'natish uchun formani to'ldirish tugmasi ishlatiladi. Ochilgan oynada har bir hujjatning elektron nusxasi joylashgan faylni tanlash kerak. Barcha kerakli hujjatlar tanlangandan keyin yuborish tugmasi bosiladi. Yakunda ruxsatnoma olish uchun so'rovnoma ma'muriy amaliyot axborot tizimiga jo'natiladi. Inspektor yuborilgan so'rovnomani qabul qilib, uni o'rganib chiqadi. Agar jo'natilgan hujjatlar yetarlicha bo'lmasa, so'rovnoma rad etilgan bo'ladi. Kamchiliklar esa inspektor izohi qatorida ko'rsatiladi. Bunday holatda kamchiliklar to'g'rilanib, barcha hujjatlar qayta yuboriladi. Hujjatlar yetarlicha bo'lgach, inspektor belgilagan tartibda qaror chiqaradi. Endi jarimani onlayn yoki kassa orqali to'lash mumkin. Jarima to'langandan so'ng ekrandagi qaror chiqarilgan yozuvi o'rniga ruxsatnoma tayyor so'zi aks etadi. Endi ruxsatnomani yuklab olish yoki chop etish mumkin. Avtomashinani jarima maydonidan chiqarish uchun ruxsatnomani mas'ul xodimga taqdim etish lozim. Shundan so'ng haydovchi ma'muriy amaliyot bo'limlariga murojaat etmasdan to'g'ridan-to'g'ri o'ziga tegishli transport vositasini olib chiqish uchun jarima maydoniga borishi mumkin. Maxsus ruxsatnoma ushbu huquqbuzarlik holatini ko'rib chiqqan ma'muriy amaliyot inspektorining elektron imzosi bilan himoyalangan bo'lib, jarima maydoni mas'ul xodimi uni tekshirib, avtomashinani olib chiqib ketishga ruxsat beradi. Bundan tashqari haydovchi ushbu saytda sharhlar qoldirishi ham mumkin. Ularni tahlil qilish asosida aholining fikrini monitoring qilish imkoniyatlari yaratiladi. Monitoring natijalari tahlil qilinib, ushbu tizimga o'zgartirish kiritish nazarda tutilgan. Tizimning afzalliklari muammoni tezkorlik bilan hal qilib, odamlarning ma'muriy amaliyot bo'limlariga borish kelishdagi yo'l xarajatlari hamda vaqtlarini tejashdan iborat. Tizim monitoring qilish orqali jamoatchilik fikrini o'rganib, kelgusida fuqarolarga yanada qulayliklar yaratish imkonini beradi.